abdulloh ibn salom abdulloh ibn salom ibn xoriz isroili ansoriy roziyallohu anhu islomga kirishidan oldin ismi husayin ibn salom bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning ismini abdulloh deb o'zgartirganlar u kishini to'ng'ich farzandi yusuf nomi bilan kunyalab abu yusuf deb chaqirganlar manbalarda tavallud vaqti haqida aniq ma'lumotlar keltirilmagan bo'lsada madinadagi banu qaynuqo yahudiy qabilasida dunyoga kelgani aytilgan siyra kitoblarida yusuf payg'ambar alayhissalom avlodlaridan bo'lgani qayd qilingan abdulloh ibn salom roziyallohu anhuning yusuf va muhammad ismli ikki o'g'li bo'lgan to'ng'ich o'g'li rasululloh sollallohu alayhi vasallam tiriklik chog'larida dunyoga kelgan unga yusuf deb ism qo'yganlar islomdan avval u zot mashhur yahudiy olimlardan biri bo'lgan faqat yahudiylargina emas qavmi nasabi va dinidan qat'iy nazar hamma uni birdek hurmat qilar edi u to'g'ri so'z va taqvodorligi bilan mashhur edi islomga kirish borasida abdulloh ibn salom roziyallohu anhu ning o'zidan quyidagi rivoyat naql qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam madinaga kelganlarida odamlar kutib olishga to'plandilar va rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar deb uch bor aytildi insonlar orasida men ham u zotni ko'rish uchun keldim yuzlarini ko'rishim bilan unda yolg'onchi kazzob alomati yo'qligiga amin bo'ldim u zotning aytgan so'zlaridan eng birinchi eshitganim ey insonlar salomni yoyinglar ochlarni to'ydiringlar siylay rahm qilinglar insonlar uxlayotgan vaqtlarida tunda turib namoz o'qinglar shunda jannatga salomat holatda kirasizlar degan so'zlar bo'ldi abdulloh ibn salom yolg'onchi emasliklarini bilgach u kishidan faqatgina payg'ambarlar bilishi mumkin bo'lgan uchta narsa haqida so'rash uchun rasululloh huzurlariga kiradi bu haqdagi hadisni imom buxoriy anas ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qiladi abdulloh ibn salom roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallam madinaga kelganlarida huzurlariga kelib sizdan faqatgina payg'ambarlar biladigan uch narsa xususida so'rayman birinchisi qiyomatning avvalgi alomatlari nima ikkinchisi jannat ahli yeydigan avvalgi taom nima uchinchisi nega bola ota onasiga o'xshaydi deb so'raganida rasululloh sollallohu alayhi vasallam jabroil hozir bular haqida xabar keltirdi dedilar shunda yahudiylar u jabroil yahudiylarning dushmani deb hayratlanib gapirganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam qur'oni karimning ayting ey muhammad kim jabroilga dushman bo'lsa axir u uni qur'onni qalbingizga ollohning izni bilan o'zidan avvalgi ilohiy kitoblarni tasdiq etadigan mo'minlarga hidoyat va xushxabar holida nozil qildiku baqara surasi to'qson yettinchi oyatini o'qib savollarga javob berdilar qiyomatning avvalgi alomati mashriqdan chiqadigan olovdir bas u insonlarni mag'ribga haydab boradi ahli jannatning birinchi yeydigan narsasi kit jigarining ziyodasidir ammo bola ota yoki onaga o'xshashi esa agar erning suvi xotinning suvidan o'zib ketsa bola otasiga tortadi agar xotinning suvi erning suvidan o'zib ketsa bola onasiga tortadi deb javob beradilar javoblarni eshitgan abdulloh ibn salom o'sha zahoti iymon keltirib islomga kiradi so'ng rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yo ya rasululloh yahudiylar tuhmatchi xalqdir agar mening islomga kirganimni bilsalar turli bo'lmag'ur ayblar bilan ayblaydilar ularga odam yuborib chaqirtiring va men haqimda so'rang u zot sollallohu alayhi vasallam odam yuborib chaqirtirdilar va ulardan ibn salom haqida nima deysiz deb so'radilar u bilimdonimiz va bilimdonimizning o'g'li olimimiz va olimimizning o'g'lidir dedilar shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytinglarchi agar u islomga kirsa sizlar ham islomga kirasizlarmi deb yana so'radilar ular xudo saqlasin bunday bo'lishi mumkin emas deyishdi shu payt yashirinib turgan abdulloh ibn salom chiqib guvohlik beramanki allohdan o'zga iloh yo'q va muhammad allohning elchisidir dedi bu gapni eshitgan yahudiylar uni koyib sen bizning eng yomonimiz va yomonimizning o'g'lisan ilmsizimiz va ilmsizimizning o'g'lisan dedilar shunda abdulloh ibn salom rasululloh sollallohu alayhi vasallamga dedilar yo rasululloh ularni tuhmatchi xalq deb aytmadimmi mufassir ulamolar qur'oni karimning quyidagi oyatlari abdulloh ibn salom roziyallohu anhu haqida nozil bo'lganiga ittifoq qilganlar isroil avlodidan bo'lgan bir guvoh ham u qur'onning o'xshashiga guvohlik berib iymon keltirsayu sizlar iymon keltirmay kibr qilganingiz nimasi aqqof surasi 10 oyat kofir bo'lgan kimsalar sizga payg'ambar emassan deydilar ayting men bilan sizlarning oramizda Alloh va kitob qur'on ilmidan xabardor bo'lgan kishilar guvohlik bo'yicha kifoya qilur Ra'd surasi 43 oyat qays ibn uboda abdulloh ibn salom bilan uchrashuvi haqida quyidagi hikoyani keltiradi men madina masjidida o'tirganimda yuzlarida qo'rquv sezilib turgan bir kishi ya'ni abdulloh ibn salom kirib keldi masjidda o'tirganlar bu inson jannat ahlidandir dedilar u kishi ikki rakat namozni qisqa o'qib masjiddan chiqib ketdi men orqasidan yetib borib hali masjidga kirganingizda odamlar sizni jannat ahlidan deyishdi deb so'raganimda u shunday javob qildi allohga qasamki hech bir kishi o'zi bilmagan narsasi xususida gapirmasligi lozim dedi va so'zida davom etdi endi nima sababdan meni jannatiy deyishlarining sababini aytay rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlik paytlarida men bir tush ko'rdim tushimda yam yashil bepayon bir bog'da emishman uning o'rtasida bir uchi yerda ikkinchi tomoni osmonga ko'tarilgan bir temir ustun bor ekan uning tepasida bir tugun ham bor ekan menga ustunga chiq deb aytildi men ustunga chiqib tugunni ushladim menga uni qo'lingdan chiqarma deyildi tugunni mahkam ushlagunimcha uyg'onib ketdim ko'rgan tushimni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga so'zlab berganimda u zot menga tushingda ko'rgan bog'ing bu islomdir undagi ustun islom arkonlaridir tugun esa imondir sen vafotingga qadar islomda bo'lasan dedilar imom ahmad saad ibn abu vaqqos roziyallohu anhudan rivoyat qiladi bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taom keltirilganida undan yedilar taomdan ozgina ortib qoldi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir ahli jannatdan bir kishi kelib mana shu taomning ortib qolganini yeydi dedilar shunda abdulloh ibn salom kirib keldi imom termiziydan rivoyat qilinadi muos ibn jabal roziyallohu anhu o'lim to'shagida yotganida ey abu abdurahmon bizga vasiyat qiling deb so'rashdi shunda muoz roziyallohu anhu yaqinroq o'tiringlar bilingki ilm va iymonning o'z makonlari bor kim uni izlasa albatta topadi ilmni to'rt kishidan olinglar ular uvaymir abu dardo salmon forsiy abdulloh ibn masud hamda oldin yahudiy bo'lib keyin islomga kirgan abdulloh ibn salomlardir men rasululloh sollallohu alayhi vasallam u ya'ni abdulloh ibn salom jannat bashorat qilinganlarning biridir deganlarini eshitganman deb vasiyat qildilar ali roziyallohu anhu albatta abdulloh ibn salom bizning solih kishilarimizdandir dedilar suiqasd uyushtirilayotgan vaqtda abdulloh ibn salom roziyallohu anhu usmon roziyallohu anhuning oldiga keladi usmon roziyallohu anhu nega kelding deganlarida u sizga yordam bergani keldim deydi shunda usmon roziyallohu anhu unday bo'lsa odamlarning oldiga chiq ularni mening dargohimdan hayda menga ichkarida yordam berganingdan ko'ra tashqarida beradigan yordaming yaxshiroqdir dedilar abdulloh ibn salom roziyallohu anhu odamlar oldiga chiqib ey insonlar johiliyat davrida mening ismim falonchi edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ismimni abdulloh deb o'zgartirdilar men haqimda alloh taolo qur'oni karimda oyatlar nozil qildi albatta alloh taoloning qinga solingan qilichi bor sizning bu shahringizga farishtalar qo'shindirlar siz bu insonni o'ldirishdan qaytinglar allohga qasamki agar uni o'ldirsangiz qo'shinlaringiz bo'lmish farishtalarni haydaysiz hamda alloh taoloning qilichi sizga qarshi yalang'ochlanadi va to qiyomatga qadar qiniga solinmaydi dedilar isyonchilar bu yahudiyni ham usmonni ham o'ldiringlar deb shovqin soldilar abdulloh ibn salom roziyallohu anhu jamal voqiyasi arafasida ali ibn